Hop, oxirgisi va bo'ldi. O, barchaga salom, sizlar men Kompot. Bizning yangigina videomizga xush kelibsizlar. Bo'lib bugun men ertamadan kechga shu огородlarimni qaradim, короче. Quyosh kuni ham tushib ketibdi. Ha, bo'ldi. Ancha kechqurun tushib ketibdi. Qaranglar, lekin qaranglar, cho'tki chiroyli bo'lib qo'ygan, zato chiroyli, to'g'rimi? Qaranglar, tekis ham. Hammasi chiroyli. Hozir esa yomon uyqum kelyapti. Tezroq krovatimga sakragim kelyapti. Sakrab uxlayman. Endi esa narsalarimni qo'yib uxlayman. Yomon uyqum kelyapti. Svet o'chiramiz va uxlayman. Kim do'qqillatyapti? Kechqurunda. Mer, salom. Mer, nimaga keldingiz? Kompot, menda juda ham katta muammo bor. Kompot, iltimos, menga yordam bera olmaysanmi? Pochta kelardi, o'sha pochtani ola olmaysanmi? Nima, qanaqa pochta kelishi kerak? Nima, tushunmadim hech narsaga. Kompot, o'zim olardim, lekin men qishloq shaharga ketishim kerak bo'lib qoldi-da. Bo'lmasa o'zim bilan olardim. Iltimos, seni ola olmaysanmi? Iltimos, срочно. Mer, men ola olmayman. Meni juda ham uyqum kelyapti. Kompot, iltimos, sendan boshqa so'raydigan odamim yo'q, iltimos. Iltimos, mer, menga bunaqa qaramang. Iltimos, Kompot. Ha, mayli, shaharga borib kelavering. Men o'zim pochtani olaman. O'zi necha minutda keladi? O, rahmat, Kompot. Menimcha 1 yoki 2 yoki 3 yoki 4 soatlarda kelib qolishi kerak. Ha, mayli, kalitini senga olib ketaman, bo'ptimi? Yaxshilab qarab turgin. Qanaqa 3-4 soatlarda keladi? Va men ungacha kutib tura olmayman, mer. Qayoqqa ketdingiz meni? Juda ham uyqum kelyapti. Nima qilaman endi? Oh, mer ham menga kulchini ham tashlab ketdi. O, mayli. O'sh, короче, bo'ldi, menga baribir. Menga umuman qizig'i yo'q. Men bo'ldi uxlayman. Maza qilib uxlaganim yaxshi. Borib nima qilaman? Menimcha o'sha pochtalon kelgandan keyin turarman. Va hozir esa juda uyqum kelyapti, juda juda uyqum kelyapti bola. Ah, maza uxlayman, ketdim. Nima keragi bor? Maza uxlagan yaxshi undan ko'ra. Sekingina yotib olamiz. Nima, kim qo'ng'iroq qilyapti? Mer, nimaga qo'ng'iroq qilyapti ekan mer? Kompot, o'zi men gapirganimni eshitdingmi? Nima, meni uyimda kamerangiz bormi? Yo'q, seni uyingda kamera qanaqa bo'ladi? Meni uyimda kamera bor. Hoziroq iltimos, hoziroq borib tur, iltimos, hozir pochtalon kelib qoladi. Halidan beri aytyapsiz, bu shunchalik muhim narsami deyman, a? Ha, Kompot, bu juda ham, juda ham muhim narsa, iltimos, Kompot. Ha, mayli, roziman. Rahmat, Kompot, rahmat, rahmat. Tezroq uyimga borib tur, bo'lmasa pochtalon ketib qolishi mumkin, iltimos, tezroq borib tur. Ha, xo'p, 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 boraman, bo'pti, mayli, xayr, mer. Ha, bo'ldi. Tezroq, mayli, o'zimizga kulishni olamiz, telefonimni, ehtimol ovqat, ehtimol qarshi sekin eshikni yopamiz. Shunaqa kechqurunda qanaqa pochta kelishi mumkin? Hayronman. Qaysi jinni pochta keladi? Ha, mayli. Eshikni ochib turaylik, sekin. Opa, ochildi. Хорошо. Va o'sh. Oho. O, qaranglar, o, qanaqa yumshoqqina ikkita divan. Ozgina uxlasam hech narsa qilmasa kerak. Yo'q, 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 yo'q. Hoziroq buzib tashlaymiz. Yo'q, yo'q, men uxlashim mumkin emas. Yo'q, yo'q, men uxlama. Nima bo'ldi? Ha, ketib qol. Qani pochtalon, pochtalon. Ha, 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 u uxlab qolibman-ku. Hali beri kelmabdi. Ha, hali beri kelmabdi. Sal uxlab qolibman. Juda ham uyqum kelyapti meni. Ha, nima qilsam bo'lar ekan? Ha, bitta zo'r ideya keldi. Ha, albatta o'xshaydi. Bitta zo'r ideya keldi. Ha, o'zimga kofe olib olaman va kofe ichaman, ketdim. Opa, salom, o'zi nima qilmoqchi edim? Sizlar kimsizlar? Nima tushunmadim hech narsaga. Men nima qilmoqchi edim o'zi? Nima gap kelgan edim? Tushunmadim, nima qilmoqchi edim o'zi? Men kimman o'zi? Qayerdan kelib qoldim? O, boshim og'rib ketdi. Oh, tinchgina o'zimga нормальный kofe olib kelaman, ketdim. Ha, mana bu kofe bo'ladi. O, juda ham shirin. Juda juda shirin. Yopamiz. Lekin baribir uyqum kelyapti, juda juda uyqum kelyapti lekin. Bu ichsam ham uyqum kelaveryapti. Nima qilamiz? Oxirigacha ichib tashlayman. Ichib tashlasammikin? Ha, mayli, ichib tashlaymiz. O, o, o'zimni tetik his qilib qoldim, qaranglar. Va, mazza. Men endi o'zimni tetik his qilyapman. Yo'q, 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 uxlamayman, uxlamayman. Yo'q, kofe ham menga foyda bermadi, yordam bermadi. Nima qilaman endi? Endi nima qilay? Ha, menga bitta zo'r ideya kelgandi YouTube'dan. Hozir, oppa, va buni ko'zimga qo'yaman. Ay, ko'zlarim! Ay, ko'zlarim! Ko'zlarim, ay! Yo'q, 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 rahmat, menga kerak emas. Menga bu вообще yoqmadi. Boshqa ko'rish kerak. Xo'sh, YouTube'da balki boshqasi bordir. Qani qaraylikchi. Qaraylikchi. U, mana bu zo'r ekan. Qani, vertolyotdan o'zingni parashyutda sakrash va uxlamaysan. Uchutki. Hammaga salom, men Kompot. Men hozir vertolyotdaman. Hozir men parashyutda shu vertolyotdan sakrayman. Iltimos, kanalimizga hoziroq obunaman, like bosib qo'yinglar. Tezroq 1000 ta bo'lishim kerak. Hozir sakrayman. Let's go bo'lmasam. 1, 2, 3. Men parashyut yoqilmayapti, yoqilmayapti. Ay, putim, ay, tanam og'riyapti. Ay, putlarim, ay, qo'llarim, ay, bellarim. Oh, juda ham og'riyapti. Oh, juda juda og'riyapti. Lekin qayerdan ham buni qildim ay? YouTube'dagi videolarga hech qachon ishonmayman endi, hech qachon. Ha, qayerdan ham qildim endi men? Hozir qani, nima videoda yana narsa bor ekan. Ha, balki baland kolonkalar bilan eshitib o'tirsang uxlay olmaysan. Yo'q, yo'q, yo'q. Ha, ha, o'sha videoni qilib ko'ramiz. Ha, baland kolonkalar olib kelaman hozir. Let's go bo'lmasa ketdim. Mana yoritgich olib keldim. Yoritgich bilan aniq uxlamayman va menga kolonka ham olib kelganman. Ha, muzikalar bilan aniq uxlamayman. Let's go! Mazza! O, juda ham mazza! O, juda ham mazza qilyapman. Agarda yana shu muzikangni qo'ysang, hammamizni uyqumizni buzsang, men seni juda ham yomon qilaman, tushunyapsanmi? Qishloqqa, lekin men uxlamaslik uchun qilgan edim. Ha, lekin to'g'ri aytdi. Hozir hamma uxlayapti. Men ham ozgina uxlab olsam, yo'q, yo'q, uxlamaymiz, uxlamaymiz. Hech qachon uxlamayman. Albatta uxlamayman. Ey, bolam, uzr so'rayman, lekin bu yerda mer yashaydimi? Ha, mer yashaydi. Men pochtalyonman. Men unga pochta olib kelgan. Qayerlarni bilmaysanmi? Siz pochtalyonmisiz? Ha, ha, iltimos, tezroq bering uni pochtasini, merni menga aytgan edi. Ha, mayli, men sizning vertolyotning shapchkangizni ola qoling. Nima? Qanaqa bu vertolyotning shapchka? G'alati, lekin mer menga aytgandi bu juda ham jiddiy narsa deb. Menga shu yerga olib kelishni aytishdi, bo'ldi. Men boshqa narsani bilmayman. Xayr. Tushunmadim. Men вообще tushunmadim. Hoziroq merga qo'ng'iroq qiling, iltimos. Hoziroq ola qoling. Ha, Kompot, eshitaman, hammasini olib keldimi pochtalyon? Ha, menga vertolyotning shapchka olib keldi, lekin qani o'sha jiddiy narsangiz? Ha, o'sha narsa muhim narsa edi. Ha, bo'ldi, kulishni olib, uyni qulflab uxlayver endi. A, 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 nima, nima, eng muhim narsa shumidi? Ha, qara, zo'r emasmi? Прикольный, juda ham zo'r, qara, chiroyli. Ha, menga juda ham yoqqan edi, zakaz qilganimda, juda ham chiroyli. A, nima, men shuning uchun uxlamay chiqdimmi, a? Ha, qanaqadir zo'r shapchka, zo'ru? Ha, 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 juda ham zo'r, mayli, xayr. Qanaqadir shapchkami, vertolyotning shapchka, men shuning uchun men vertolyotdan o'zimni tashlabman. Oddiy shu shapchka uchun, vertolyotning shapchka uchun men o'zimni vertolyotdan tashladim. Oho, nimalar qildim bu shapchka uchun. Oho, shu shapchka uchun, a. Voy jinni, mana qayerdan ham shu ishlarni qildim. Ha, mayli, bo'ldi. Mana buni tashlaymiz, qulflaymiz. Bo'ldi. Men uxlayman, juda ham uyqum kelyapti. Bo'ldi. Men uxlayman, bo'ldi. Вообще endi qilgim kelmayapti. Sizlar bilan men Kompot bo'ldim. Keyingi videolarımda ko'rishguncha hammaga xayr bo'ldi. Bo'ldi, men uxlayman. Maza qilib, xayr.